Assalomu alaykum, baraka Turk kanali obunachilari, hammangizga xayrli kun. Ushbu ko'rib turgan joy sotiladi. Umumiy yer maydoni 4,5 sotixdan ziyod ekan, egasini aytishi bo'yicha. Egasini nomerini videoni sarlavhasida yozib qoldiramiz и плюс kommentariyada. Bu tarafimiz Mehmonxonani to'g'risidan yetib keladigan ko'chadan kelish ekan. Hozir turgan yerimiz To'rtko'l tumani, Beruniy mahallasi, Rivoj ko'chasi, 9-uy. Avvalgi odi O'zbekiston 50 yillik ko'chasi deb aytiladi ekan. Bu tarafimizda Media Parkdan kirib kelaverish. Media Park bor, Sulton Market bor. Media Parkning to'g'risidagi ko'chadan kirib kelasiz. Bu yerda gazdan, свет dan, suvdan muammosi yo'q, maktabi, детсад i yaqin. Shahar markazidan ajoyib yerda joylashgan joy. Hozir joyning ichini planlar bilan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Narxi ham вообще arzon bahoda qo'yilgan. Kelishilgan narxda ajoyib deb beradilar. Egasini bemalol aloqa chiqaverasiz. Yana bir narsa aytib o'tish kerak. Dokumentlari tayyor ekan 100%, egasini aytishi bo'yicha dokumentdan muammo bo'lmaydi. Yana dokumentlar turibdi. Joyni kelib ko'rib, yaxshi xarid etaverasiz. Bundan keyin bir xona bor. To'rtta ollaringiz. Bu yoqda yana bir xona bor. Har ehtimolga qarshi kungra pechni ham o'rnatib qo'yibdilar. Отопления lar ham bor ekan. Bu yerda ayvon. И ko'chaga chiqadigan eshik ham bor ekan. Ayvonni ham katta deb, ajoyib deb sifatlab qo'yibdilar. Bu yoqdan keyin katta zal. Ko'rib turlaringizdek. Zalning kattaligi ham katta. Joyni narxina keladigan bo'lsak, narxi 49 ming dollar aytilib turibdi. 1-2 so'm xayrina qaytib kelishib beriladi, kelishimi bor. Avval 55 ming dollar aytib turgan ekanlar. Kimda kim shunday joy yoki bo'lmasam yer uchastkasi sotajak bo'lsa, bemalol bizlarga aloqa chiqsa bo'ladi. Chiroyli narxda ajoyib reklama deb beramiz. Reklama uchun deb yozilgan nomeri murojaat etaverasiz. Bu yerda yana ayvonchasi bor katta. Bu yerdan remont etib qo'ysangiz, to'ylarda, tashkillarda biroz odamni solasiz. Bu yerda oshxonasi. Yana. Keyin oshxonani kengaytirsangiz ham bo'ladi ekan bu Bu yoqda баня ni planlashtirib qo'yibdilar. Qaytadan remont etib ishga tushirishga keldi. Endi kelib ko'rib, yaxshi xarid etaverasiz. Bu yerda chorvoqini. Chorvoqning kattaligi ham katta. Ko'rib turlaringizdek. Joyning narxi ham ideal narx qo'yildi. O'zi avval 55 ming dollar deb turgan ekanlar. Hozirgi narxi 49 ming dollar. 1-2 so'm kelishimi bor, egasini aloqaga chiqaverasiz. Egasini meni videoni sarlavhasida yozib qoldiramiz. Hammaga rahmat. Tanish bilishlar, yaxshi videoni tashlab qo'ying. Videoga birdan like bosing.